viktor gugo Orlanganlar romani Episkop miriel 11 qism din episkopining oilaviy muhitdagi xarakterini to'liqroq ochib berishimiz uchun uning xonadonidagi ikki mo'tabar ayollarning bu avliyo sifat insonga bo'lgan munosabatlarini bilish uchun hazratning singlisi batistina o'zining bolalikdagi dugonasi vikantessa de bua shevronga yozgan xatlarini o'qisak kifoya qiladi xat din o'n oltinchi dekabr bir ming sakkiz yuzinchi yillar azizam dugonam seni deyarli har kuni eslayman sen haqingda gaplashgan gaplashmagan kunimiz deyarli yo'q tasavvur qilgin magluar uyni yig'ishtirayotganida pol va shiftning pol va shiftni yuvayotganida bir qancha narsalarni kashf qildi magluvar devordagi qog'ozlarni yulib olgach devorda ajoyib suratlarning borligiga guvoh bo'ldik ammo eng qizig'i mening yotoqxonamning devorlarida ekan salkam o'n qavat yelim qog'ozning orqasidan deyarli bus butun saqlangan suratlar chiqdi ulardan biri umuman ajoyib unda minerva telemakni ritserlik darajasiga ko'tarayotgani tasvirlangan bundan tashqari magluar chordoqdan qadimiy uslubdagi qadimiy uslubda yasalgan stulchalarni ham topib oldi bir paytlar bu stullar tilla rangda bo'lgan ekan uni qayta ta'mirlatmoqchi bo'ldik ammo ustalar 6 frank pul so'radilar bu 6 frankni yaxshisi kambag'allarga berganimiz ma'qul degan qarorga keldik undan tashqari bu stullar juda eski menga esa yumaloq shakldagi stullar yoqadi men o'sha o'sha juda baxtliman akam shu qadar bizga mehribonlarki u bor budini kambag'al bechoralar kasallarga beradi ba'zan juda mablag'dan qisilib ham qolamiz bu yerning qishi qahrli va sovuq qanday bo'lmasin kambag'allarga yordam berishimiz kerak bizning uyimiz esa yorug' va issiq bu esa har holda hashamatliroqdir to'g'rimi akamning o'zining odatlari bor u hamma yepiskoplar shunday bo'lishi kerak deb ta'kidlaydilar tasavvur qilgin bizning eshiklarimiz hech qachon yopilmaydi agar kimda kim, kim kechasi uyimizga kirib kelsa to'g'ri akam o'tiradigan xonaga kirib kelishi mumkin akam hech narsadan qo'rqmaydilar hatto kechasi ham uning bor jasorati ham o'zining ta'kidlashicha bor yo'g'i ham shunday ekan u men yoki magluvarni o'zi uchun qo'rqib yashashimizni istamas ekan u o'zini har xil xavf xatarga qo'ysa ham bizning bu ishlarni sezmasligimizni xohlaydi biz uni doimo tushunishga harakat qilamiz unga farqi yo'q yomg'irmi qormi do'l yog'sa ham o'zini chaqirib kelishgan joyga chiqib ketaveradi loy balchiq yoki qorbo'ronli qishda ham sayohatga chiqaveradi u na kechki zulmatdan na xavfli yo'llardan na notanish mavhum kishilar uchrab qolishidan ham qo'rqmaydi o'tgan yili u qaroqchilar bilan to'lib toshgan bir o'lkaga ham borib keldi u bu safarga bizni o'zi bilan olib ketishni ham istamadi bu safarda u ikki hafta yo'q bo'lib ketdi ko'pchilik uni o'lgan deb ham hisoblay boshladilar u sog' salomat qaytib keldi va qaranglar meni qanday tunab ketdilar deb qo'lidagi jamodonni ochib bizga ichidagi ambren saboridan olib kelingan xazinalarni ko'rsatdi men akamdan xavotir olib uni ba'zan koyiyman ammo bu gaplarimni hech kim eshitmasligi uchun aravalarni g'ildiragining ovozi shovqinida sekingina aytaman xolos oldinlari men faqat o'zimni o'ylardim yo'q uni hech qanday xavf xatar to'xtata olmaydi bilasanmi u o'zimga ham g'aroyib inson bo'lib ko'rinadi ba'zan hozir men unga ancha ko'nikib qolganman magluvar ba'zan gap qaytarmoqchi bo'lganini sezsam unga ishora qilib jim bo'lishini ko'rsataman u xohlaganicha o'zini xavf xatar ostiga qo'yadi men har kecha magluvarni olib xonamizda uning haqqiga duo o'qib chiqamiz men xotirjamman lekin shuni bilamanki uning umri tugasa mening ham hayot shamim so'nadi men o'z akam bilan o'z ruhoniy yepiskopim bilan xudoning oldiga ketaman akamga o'rganish magluar uchun mendan ko'ra ancha qiyin bo'ldi avval magluar akamni amallarini aqlsizlik deb hisoblardi biroq u ham endi ancha o'rganib qoldi biz ikkalamiz ham kechalari qo'rqsakda ibodat qilgach keyin xotirjam uxlab qolamiz agar uyimizga iblis kiraman desa ham bemalol kirib kelaveradi ammo umuman olganda akam haq bu uyda biz nimadan ham qo'rqardik hammadan ham kuchli zot axir biz bilanku iblis kelib ketaveradi xudo esa doimo biz bilan qoladi menga shuning o'zi ham yetarlidir endi akamning biror narsa deyishi ham shart emas men uni so'zsiz tushunaman biz o'zimizni g'oyibga topshirgandaymiz go'yo ruhiy juda kuchli bu odam bilan o'zingni boshqacha tutishni ham iloji yo'q sen so'ragan defo oilasi haqida akamdan surishtirdim buni qara u hammasini eslarkan akam haliyam baribir qalbida realist bu oila kan okrugida yashagan juda qadimiy normand asilzoda oilasi ekan besh yuz yil oldin raul defo jan defo va tama defolar asilzoda bo'lgan ekanlar ulardan bittasi hatto roshforga egalik ham qilgan bu sulolaning oxirgi vakillaridan biri gi etiyen aleksandr britandagi yengil kavaleriya polkining komandiri bo'lgan ekan uning qizi Мария, mariya luiza andreen sharl degramonga turmushga chiqqan ha bu o'sha fransuz armiyasining general leytenanti fransuz gvardiyasining polkovnigi fransiya peri gersog lui degramonning o'g'li ekan fo so'zini turlicha talqin qilish ham mumkin masalan feks fauk fayukus azizam dugonam o'zingning oliynasab qarindoshing kardinalga айт. bizni duo qilib qo'ysinlar menga boshqa hech narsa kerak emas yoqimtoy silvaniyaga ham salom aytib qo'ygin sog'lig'im yaxshi ammo borgan sari ozib ketyapman xayr dugonajon qog'ozim tugayapti shuning uchun xatimni tugatishga majburman senga eng yaxshi tilaklarimni yo'llayman batistinadan yana bir xat pesse qadrdonim sizning keliningiz bolalari bilan shu yerda bilasizmi nevarangiz yaqinda besh yoshga to'ladi kecha bolakay ko'chadagi ot aravalarni ko'rib uni nima ekanligini so'radi men unga tushuntirganimdan so'ng ukasi bilan ot arava o'yinini o'ylab topidi bu bolajonlar bunchalik shirin bo'lmasaya bu xatlarning mazmunidan bilsak bo'ladiki ikkala qariya ayollar keksa yepiskop hazratlarining odatlari fe'liga tamomila moslashib ketgan edilar bu ayollar qalblari bilan yepiskop hazratlarining ulug' bir qalbini teran his qiladigan bo'lgandilar ba'zan yepiskop oddiy sodda hokisor ko'rinishi bilan oliy bir ulug' savob ishlarni qilayotganini ham sezmayotganday edi go'yo ayollar u bilan hayratlansalarda uning ishlariga hech qachon aralashmas edilar ba'zan magluar yepiskop hazratlari qilmoqchi bo'layotgan biror bir ishiga norozilik bildirib g'ingshib qo'yardi xolos ammo bu zaif norozilik ovozi o'sha amallardan oldin bo'lardi va hech qachon amal payti yoki amaldan keyin bu norozilik aytilmas edi ayollar bu insonning misli ko'rilmagan kamtarligi oldida bosh egar va unga so'zsiz quloq tutuvchi soyaga aylanishga qaror qilgandilar ular yepiskopni so'zsiz tushunishga ham o'rgangan edilar agar jim o'tirish kerak bo'lsa ular baliqday jim bo'lardilar agar ketish kerak bo'lsa indamay xonalariga kirib ketardilar shuning uchun hatto ulug' bir xavf xatar paydo bo'lgan taqdirda ham ular uni himoya qilishni bilmasdilar chunki bu ishni cheksiz qudrat sohibi parvardigorning o'zi qilishini ular yaxshi bilardilar ammo batistina akasi bu yorug' olamni tashlab ketsa bir kun ham yashay olmasligini bilar buni u magluarga aytmasada magluvar ham yaxshi anglar va o'sha kunni kelishidan juda qo'rqardi